Do'stim, bilaman, sen ayolingni juda ham yaxshi ko'rar eding. Ayolingga juda ham mehribon eding. Allohning irodasi ekan. Sabr tilayman, o'zingni qo'lga olgan do'stim. O'zingni qo'lga olgan ayoling jannatlarga tushgan haqda senda, chunki senda mehribon yeri bor. O'rtoq, men qanaqaligimni mendan so'ra, o'rtoq, aslida men qanaqaligimni, o'rtoq. Gulli, gulli. Risolaman. Voy. Eslatmagin shu ayolni. Xo'p. Tinchlikmi? Kecha uyinglarda baqir-chaqir bo'ldi. Kechami? Ha, bular gul olib keluvdilar. Ota-onangni sog'ingansan, borib ko'rib kelgin degandilar. Tinchlikmi, qizim? Yig'lading. Yo'q, xursandligimdan, oyi. Mayli, kelib qol. Xo'p, yaxshi o'tiringlar. Ayolimni itdek xor qilsam ham meni ko'klarga ko'tarib yuribdi. O'rtoq, eshitolsanmi? Meni ko'klarga ko'tarib yuribdi. O'rtoq, men yerdagi farishtamni yo'qotib qo'ydim. Afsus, buni juda kech bildim, o'rtoq, kech bildim.